Sayyor qabullar, muammolar va murojaatlarga qanchalik yechim bo'lmoqda yoki ular mutasaddilarning qo'l uchida o'tkazadigan tadbirlarga aylanib qolganmi? Aholi vakillari bu kabi ochiq muloqotlar va qabullardan rozimi? Bu kabi savollarni tez-tez o'rtaga tashlaymiz, biroq ba'zi o'rinlarda murojaatchilar o'zi ham avval yechim berilgan va o'rganilgan masalani qayta-qayta murojaat sifatida aytib o'tishi adolatdanmi? Hozirgi lavhamizda ana shunday bir holatga oydinlik kiritilgani aks etadi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Rahmat Mamatovning Paxtachi tumanida aholi bilan o'tkazgan sayyor qabulida tumanning Yangi bog' mahallasida yashovchi Laziza Ishpulatova farzandini davolash va uy joyini ta'minlash uchun moddiy yordam zarurligini bildirgan edi. Shuningdek, fuqaro mahalla mutasaddilaridan biror marotaba uning xonadoniga borib, oilaviy sharoitini o'rganmaganligini, ijtimoiy yordam ko'rsatmaganligini bayon qilgan. Boshqarma boshlig'i Laziza Ishpulatovaning so'zlarini eshitib, masalani mas'ullar ishtirokida joyiga borib o'rganish zarurligini ta'kidladi. Murojaat Yangiobod mahallasida Lazizaning xonadoniga borib atroflicha o'rganildi. Laziza Ishpulatovaning yashash xonadoni haqiqatdan ham ta'mirga muhtoj. U ayollar daftariga kiritilgan, turmushdan ajrashgan fuqaro o'g'lini davolanishi lozimligini ta'kidlagan. Ko'p bor tegishli tashkilotlar eshigini taqillatgan, ammo hech kim yordam berishni xohlamagan, deydi murojaatchi. Biroq mahalla xotin-qizlar faoli, tuman hokimining oila va xotin-qizlar masalalari bo'yicha o'rinbosari doimiy ravishda fuqaroning xonadonida bo'lib, amaliy yordam berib kelayotganligi ma'lum bo'ldi. Bundan keyin voqea yondashilmaydi. Talab, tartib mutlaqo boshqacha bo'ladi. Konstitutsiyaga alohida bob kiritildi. Alohida modda kiritildi. Eskicha yondashuv endi ketmaydi. Buni Lazizaning o'zi ham tasdiqladi. Kasalni yashirsang istmasi oshkor qiladi deyishadi. Laziza Ishpulatova mutasaddilarning faoliyatidan itiroz qilgani asossiz va noo'rin ekanligi ma'lum bo'ldi. Bugun Chingiz Norqulov, Mashab Ulyashev, Samarqand.